UzAuto Motors kontraktatsiyani ochdi. Faqat qimmat modellar uchun. Narxlar o'zgargan. Yangi shartnomalarda Malibu deyarli 10 million so'mga arzonlashgan. Qo'shimcha qiymat solig'i pasaygani hisobiga. Lekin QQS pasayganiga qaramay, Tracker 2 million so'mdan ortiqroqqa, Equinox esa 22 million so'mgacha qimmatlashgan. Malibu 395 million 311 840 so'm. Yetkazib berish muddati esa 31 martga belgilanyapti. Tracker 2 million 102 million 600 ming so'mga qimmatlashgan. Tracker Turbo LS avtomat 211 million 454 ming so'mdan boshlanyapti va eng oxirgi model 251 million 142 ming 80 so'm. Trackerni yetkazib berish muddatlari iyun-iyul oylariga va'da qilinmoqda. Equinox, Traverse va Tahoe 5% ga qimmatlashgan. Equinoxning narxi 441 million so'mdan 472 million so'm atrofida. Yetkazib berish iyun-iyul oylariga va'da qilinyapti. Traverse 734 million so'mdan, Tahoe 1 milliard 109 million so'mdan ortiqroq narxda. Ularni ham yozda yetkazib berishga harakat qilishadi. Qisman O'zbekistonda ishlab chiqariladigan modellar sotuvi esa hali tiklanmadi. Lacetti, Cobalt, Damas va Labo uchun kontraktatsiya hozircha tiklanmagan. Shartnoma tuzish boshlanganda ularning ham narxi oshishi kutilyapti.